Mana 06 bor ekan, 25 million deyilyapti, 18 ga berilmagan. Motor qanaqa? 011 motor, metan ishtalik. 80 talik metani bor, balon yangi, ana saka diskalar qo'yilgan. Mana luk bor, Levit 07 sedena qilingan ekan mashinga, mana orqa aylantirib ko'ramiz. Xo'p, mana bu tarafdan ichini ham ko'ray. Ochib o'ring. Ochirishlari ham zo'r, yumshoqqina. Xo'p, chiqol taqilgan. Mashinani bar bor. Aylantirib ko'raylik. Pedallar chiroyli qilingan. Rul, magnitofon bor. Mana Shuhrat aka ham bor deb yakkiray. 20. Ha, bir salom aytib yuboring bo'lmasa Rossiyadagilarga. Qalay, oshnalar. Agar telefon nomerda 99. 99lik 671 7655. Faqat naqdga sotiladi. 02 bor sotiladi. Motor qanaqa aka? 03 motor 74-yil 20 million deyilyapti. Bagajlari bor. Balonlari yangi turibdi. 17 16 million qilinibdi, berilmayapti. 16 dan tepani so'raysizlar, 20 deb turibdi aka. Mashinda mana ichini ko'radigan bo'lsak, chiqol taqilgan, mana metani. Ichlarini ko'ramiz. Xo'p, nima bor? Magnitofon yo'q, oddiy rullari ham radnoy. Mana shu. Naqdga sotiladi, varianti yo'q. Gaplashilaveradi. Telefon nomeringizni ayting aka. 91lik. 91lik 576 1177. Metan nechtalik? 65-talik. 65-talik metani bor. 06 bor ekan, yili 86-yil, 20 million aytilyapti. 17 ga berilmagan. Motor nima? Qanaqa? 11. 11 motor qilingan. Usilinli motor. Xo'p. Balon holati yaxshi, yangi turibdi. Mana orqadan ko'rinishi, endi quyosh yaqincha yaxshi ko'rinmaydi. Mana ko'raveringlar. Zo'r turibdi mashin mana. Parda bor, koja chiqol taqilgan. Borini ko'rsatamiz biz mana, bari bor ekan. Magnitofoni ham bor ekan, o'chirib turamiz. Magnitofon bor. Anaqa knopkalar qilingan, ruldan boshqariladi audio sistema. Buna qilingan. Mana egalari ham bor, tanib olinglar, o'sha bilan gaplashasizlar. 20 ga ham bermayman. Bo'ldi mana. Achchig'ini chiqarsalaring, berib yuborar ekan yaxshi narxga. Aka, buni faqat naqd sotasiz-da? Naqd, naqd. Telefon nomerini ayting. Qarang endi aytgani. 99. 99lik 091 86 86 86 86 zo'r chiqilgan mana 11 bor ekan, yili 76-yil, 25 million aytilyapti. 21 ga savdo bo'lgan, berilmagan. Motor mana 03 motor. Balonni ko'ringlar. Chiroq chiroq balon qilingan. Balon holati yaxshi. Endi ko'radigan bo'lsak, kaskalari chiroyli turibdi, unda qalb qilingan. Mana gulishtirlari, gulishtir. Degan ekan, tasvir berilgan. Xo'p, orqa salon. Chiqol qilingan, rezina bor. Propan gazi bor ekan, mana kinopkalik oyna ochib yopqichlari yaxshilaydi. Magnitofon bor. Keyin mana bu nimadir tablo ekan, ko'rsatkichlari, pulti bor ekan mashinada. Mechkar emas, oddiyroq, andaqa koja qilingan buyoqlari ruligacha. Xo'p. Telefon nomerini ayting. 90lik 645 48 87 21 dan balantiga so'rayverasizlar. Moskvich so'raganlarga mana 86-yil Moskvich bor ekan, yili 86-yil, 14 million so'm aytilyapti, faqat naqdga sotiladi. Balonlari mana Maxter
balon yangi qo'yilgan, 4 ta balon 11 million savdo bo'libdi, berilmadi. 11 dan balantini so'rasizlar. Yoblashlayveradi bayog'i. Hop. Gazi bormi buni nima qildi? Metan o'rnatilgan, mana orqani ham ko'ramiz. 100 taligi 100 talik metani bor, mana taglari yaxshi turibdi. 11 dan balantiga so'rayverasizlar. Salon harda bor, chiqol taqilgan. Eng oldini qo'ydim. Yaxshi. Bir o'taltirib ko'rsatasizmi? Magnitofon qo'yilgan, 07 korobka. Bu men bitta deb o'taldi, zo'r. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Telefon nomerini ayting. 90lik 747 99 73. Mana 06 bor ekan, yili 79-yil, 25 million aytilyapti, 18 ga berilmagan. 18 dan balantini so'rayverasizlar, variant ham gaplashsa bo'ladi. Mana metan o'rnatilgan, mejikari bor. Xo'p. Bunday aylantirib ko'rsak, putlari polni orqa bagajlari bilan ostida ham ochadi. Mana metani. Xo'p, tagini ko'ramiz. Mana holat. Sharab teshilib qolmagan. Sakadiskga qo'yilgan. Xo'p, salon chiqol taqilgan. Rezina bor. Mana shu quyosh tegatda, quyosh tushatda magnitofon Pioneer. Mana shunaqa gap. Variantga gaplashiladi bemalol. Faqat oldindan beriladigan summaga qarab gaplashilaveradi. Yaxshiroq summa bersa bo'ladi. Telefon nomerini ayting aka. 99lik 484 0405. Mana Lada Granta o'tgan bozor sizlarga ko'rsatgandim, 50 million deyilgandi, mana 36 ga sotilibdi. Ko'rsatib qo'yay. Mana shu 36 ga hozir sotildi, ketadi hozir. 02 mashin bor, yili 84-yil, 40 million deyilyapti. Mana oldini ko'ringlar. Mashin chetki, mana metani bor ekan. Motor qanaqa? 01 motor. Xo'p. Balonlar yangi turibdi, sakadiskga qo'yilgan. Xo'p, mana mashinani bunday ko'ramiz. Oyoqlari bilan sal quyosh ekan. Xo'p, mana bu tagida metani bor, hamda ochsa bo'ladi mana. Mana temir metan ekan. Xo'p, sharoit. Mashin zo'r turibdi bunday o'yinga deyar. Pardalari bor. Chiqoli o'ziniki orqa. Oldiga chiqol taqilib, yo'g'i Nexa sirena qo'yilgan oldiga. Magnitofoni bor. Xo'p, mana shunaqa mashina. Buni variant qilsa bo'ladimi? Variant qilsa bo'ladimi? Variantga bo'ladimi? Misol barter mi bo'ladi? Barter o'zi o'ldi. O'ladi. Telefonda gaplashsa bo'ladi. Mejikari bor yo rasmmi? Yo, mejikari yo'q. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdo 3000 qilyapti. 3000 dollarga berilmagan. Shundan tepasini so'rayverasizlar. Telefon raqamingizni ayting aka. 97lik. 97lik. 807. 1450. 0 7 ko'raganlarga yangi 2011-yil 0 7 bor ekan. Ko'ringlar, hamma joyi radnoy turibdi. 40 million so'm aytilyapti. Kraskasi eshik bilan krilloda petnosi bor ekan. Balonlari yangi turibdi mana. Xo'p. Gaz qo'yilganmi? Qani gaz. Xo'p. Chiqol mana o'ziniki radnoy. Magnitofon Pioneer ekan. Probegini ko'ramiz. 70 000 km yurgan probeg. Zo'r mashin. Ideal mana ko'rinib turibdi. Любой variantga o'ynaydi. Gaplashilaveradi, barter mi, variantmi. Narxiga kelsa bo'ldi.
Neç pulga berilmadi maşın? 40 deyapti. Ya. Neç pulga savda neç pul bo'ldi? 35 bo'ldi. 35 ga berilmadi, gaplashilaveradi. 11. Telefon nomerni ayting. Telefon raqam 91 lik 578 27 07 bor qilingan balonlar yangi bars balon qo'yilgan 03 motor ichlarini ham ko'ramiz ichlari ham chiqol taqilgan rezinlari bor tepki mashin 33 million deyilyapti 28 ga berilmagan variant barter hammasiga gaplashsa